Aziz tomoshabinlar, assalomu alaykum. Londondan BBC'ning navbatdagi dunyo dasturini boshlaymiz. Bugun e'tiboringizga havola etilajak mavzular. Autizmga chalingan farzandi va unga o'xshash bolalar kelajagi uchun kurashayotgan tojikistonlik onaizor. Koronavirusning boshqa viruslardan farqi, u yuqqanidan keyin inson organizmida nimalar qiladi? COVID pandemiyasining hayvonlarga ta'siri, egalari ko'chaga haydayotgan otlar. Dastlab esa Himolay tog'laridagi Hindiston va Pokiston o'rtasida bahsli bo'lgan Kashmirdan lavha. Ikki mamlakat o'rtasidagi bu hudud shuningdek jahonda harbiylar hozirligi eng ko'p bo'lgan yer ham. Yaqinda chegara osha otishmalar kuchaygan. Ammo nazorat chizig'i deya atalmish chegara atrofida yashovchi oilalar yana bir xatar bilan yashaydilar. Pokiston nazorati ostida bo'lgan hududdan erkaklar mutassil ravishda g'oyib bo'lishmoqda. Yo'qolib qolgan erkaklarni qaytib hech kim ko'rmaydi. Shamshodning qo'lida faqat oq-qora rasm qolgan. Eri 10 yil oldin bedarak ketgan. U qishloq yonidagi chegarada Pokiston harbiylarining kiyimlarini yuvib, tirikchilik qilardi. Kunlarning birida u uyiga qaytib kelmadi. Pokistonini Hindiston chegarachilari ushlaganini aytadi. U har kuni tushlarimga kirib chiqadi. Tushimda u tirik va menga g'amxo'rlik qilayotgan bo'ladi. Tanimda jonim bor ekan. U tirik bo'lsa, bir kun qovushamiz degan umidda yashayman. U taqdirga bitilgan azobni tortayapti. Shamshod mana shu yerda erining eshikdan kirib kelishini kutib 13 yilini o'tkazdi. Uning eri va boshqa erkaklar bedarak ketgach hamda chegaralar orasidagi otishmalar sabab butun qishloq ahli bu yerlarni tark qildi. Ular chodirlarga ko'chirildi. Kashmir dunyodagi eng harbiylashgan mintaqalardan biri. Hindiston va Pokiston askarlari chegaradagi nazorat nuqtalari deb nomlangan joylardan bir-birini kuzatib turadi. Mahalliy erkaklardan biri Pokistonga qaytishning uddasidan chiqqan. U shaxsini oshkor qilishni istamadi. Uning ovozini ham o'zgartirdik. O'zimizning yerimizda o't o'rayotgandik. Yonimizda mollarimiz o'tlab yurgandi. Harbiy kiyimda bir nechta odam keldi va hindistonlik ekanligini biz ularning yerida yurganimizni aytishdi. Hindiston harbiylari o'z lagerlariga olib ketayotganini bilganimizdan keyin bizni qo'rquv bosdi. Hech narsa ko'rmasligimiz va eshitmasligimiz uchun boshimizga qop kiydirishdi. Har safar aybsiz ekanligimizni aytganimizda bizni kaltaklashardi. Uning oilasi vahima ko'tardi. Pokiston harbiylari hindistonlik hamkasblari bilan bog'landi. Ular erkakni bir haftadan so'ng qo'yib yuborishdi. Qancha odam yo'qolganini hech kim bilmaydi. Mahalliy tashkilotlar bunday holatlarni 2005-yilgacha qayd qilib borgan. O'smirlar dohil 300 erkak bedarak ketgan. Oldin kimdir chegarani adashib kesib o'tsa, Hindiston ham, Pokiston tomoni ham uni qaytarar edi. Ammo hozir ikki davlat o'rtasida munosabatlar taranglashgan. Otishmalar soni ham oshgan. Endi ular ko'plab begunoh erkaklarni o'ldirib yuborishmoqda. Bizni hatto ogohlantirishmaydi ham. Hindiston rasmiylari bu da'volarni rad qiladi. Ular Pokiston chegara osha qurollar o'tkazayotganini aytadi. Lagerda Shamshodning jiyani turmushga chiqmoqda. To'y avjida. Shamshod sevgi qo'shig'ini aytadi. Xayolida esa turmush o'rtog'i. Ammo uning hayot yoki yo'qligi noma'lum. Endi Markaziy Osiyoga ko'chamiz. Tojikistonda autizmga chalingan bolalar soni haqida aniq raqamlar ma'lum emas. Mamlakatda autizm hatto kasallik sifatida ham ko'rilmaydi. Ana shu kabi sharoitda farzandi autizmga chalingan bir onaizor o'zi va boshqa onalar muammolarini rasmiylarga yetkazishga va bu kasallik haqida omma ogohligini oshirishga harakat qilmoqda. Suhrab Ziyo lavhasi bilan tanishing. Bu Tojikistondagi 100 minglab oilalardan biri. Uning boshqa oilalardan deyarli farqi yo'q, faqat birgina o'zgachaligi bor. Bu oila farzandi Kamol autist. Kamolning oiladagi boshqa farzandlardan farqi shuki, u ko'proq e'tibor va parvarishga ehtiyojmand. Uning bemorligi autizm deb ataladi. Bu kabi oilalar uchun eng qiyini ular o'z hollariga tashlab qo'yilgan maxsus markazlar yoki ayni kasallik bilan ishlaydigan tibbiy maskanlar ham yo'q edi.
U paytlar hatto shifokorlar ham autizmga chalingan bolalar bilan qanday munosabat qilishni bilishmas edi. Ana shunday bir mushkul sharoitda Lola Nasriddinova bolalardagi autizm holatlari bilan ishlash yo'llarini o'rganib, markaz tashkil qildi. Lola o'zi kabi oilasida autizm bilan yashayotgan ayollarni qidirib topdi. O'nlab ayollarni iroda autizm bilan ishlaydigan markaziga jalb qildi. Oradan 10 yil o'tib, mamlakat bo'ylab bir necha markazlar autizmga chalingan bolalarni reabilitatsiya qilish, ta'lim berish yo'lida faoliyat ko'rsatishmoqda. Bu markazlarda asosan ayollar ishlashadi. Endilikda bu ona va boshqa ayollar mamlakat bo'ylab 40 dan ortiq jamoatchilik tashkilotini tuzishdi. Ular Down sindromiga chalingan, ruhiy xasta va miyasi yarim falajlangan bolalarga yordam berishadi. Hozirda Iroda markazi xalqaro va hukumat tashkilotlari bilan birgalikda 11 loyiha ustida ishlamoqda. Ushbu tashkilotning tashabbusi bilan Tojikistonda imkoniyati cheklangan bolalarga yordam beruvchi tarmoq ham ishga tushdi. Erta aralashish dasturi 2,5 yoshdan to 6 yoshga qadar bo'lgan 70 ga yaqin bolalarni qamrab oladi. Ayni dasturdan maqsad bolalarni jamiyat bilan aloqalarini mustahkamlashdir. Omina bir yildan beri bu yerga onasi bilan birga qatnaydi. U bu yerga kelib o'z xohishini ifodalashi kerak. Masalan, menga u yoki bu narsa kerak deb. Avvallari singlisi bilan o'ynamas edi. Endilikda birga o'ynab ketdi. Iroda markazining yana bir xususiyati shuki, bu yerga bolalarini olib kelgan onalarning o'zlari uchun ham o'quv kurslari bor. Yaqinda Iroda yangi bir tashabbus doirasida Dushanbedan kvartira sotib oldi, ta'mirladi. Endilikda bu yerda nogiron bolalar va o'smirlar mustaqil yashashga o'rgatilmoqda. Ayni o'ziga xos bolalar go'shasiga ketgan xarajatning yarmi onalarning shirinliklar tayyorlab sotishi ortidan tushgan mablag' va qolgan yarmi esa Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki yordami evaziga qoplandi. Biz Lola kabi onalar bilan faxrlanamiz. Ular nafaqat o'z oilalari, balki jamiyat uchun ulkan ishlarga qo'l urishmoqda. Odamlarga autizm va alohida parvarishga muhtoj bolalar haqida ma'lumot va ma'rifat tarqatishmoqda. Lola o'z faoliyatida aynan farzandi kamolni quvvat va ilhom manbai deb biladi. Kamol сейчас у нас учится в программе стажировки, мы её называем. То есть он Kamol hozir bu yerda tajriba orttirish dasturida ishtirok etmoqda. U haftada 3 marta bu yerga keladi. Kinoga boradi, sport bilan shug'ullanadi. Raqs to'garagiga qatnaydi. Kompyuter darslarini o'tadi. Albatta, Lola qo'l urgan ish osonlaridan emas, ammo u autist farzandlari bor ota-onalar uchun umid uchqunidir. Endi hozirda jahonning eng asosiy muammosi bo'lgan koronavirus haqida. Koronavirusdan ham bir necha yil ilgari SARS va MERS viruslari cho'chqa hamda qush tumovlari paydo bo'lgandi. Biroq ularning hech biri dunyo bo'ylab keng tarqab, olimlar va shifokorlarni bu qadar xavotirga solmagan edi. Koronavirusning o'ziga xos xususiyatlari nimada? U inson tanasiga tushgach nimalar qiladi? Hamkasbim Rustam Qobil ana shu savollarga javob izlaydi. Koronavirus nafas yo'llari virusi. Shunday ekan, u eng birinchi tomog'imizni zararlaydi. Koronavirusning ko'payishi uchun bizning to'qimalarimiz zarur. Shu bois virus bizning shilliq pardalarimizdagi to'qimalarga yopishib oladi. Virus yuzida bo'rtib turgan proteinlar orqali to'qimalarimiz membranasi, ya'ni himoya pardasini yorib kiradi. U bizning to'qimalarimizga ko'proq virus ishlab chiqarishni aytadi. Tezda 10 mingdan 100 minggacha yangi virus nusxalari ishlab chiqiladi. Shundan keyin virus mezbon to'qimadan chiqib, uni yakson qiladi va yonidagi qo'shni to'qimaga hujumga o'tadi. Xuddi shu vaqtda bizning tanamiz virusni ilg'ab qoladi va unga qarshi yallig'lovchi javob chorasi beradi. Tomoq og'riy boshlaydi. Bu yerdan u havo yo'li orqali o'pkaga tushadi. U bronxial quvurlar devorlarining shilliq pardalarini ham yallig'laydi. Natijada biz yo'tala boshlaymiz. Xuddi shu vaqtda tanamiz yallig'lanish yordamida virusga qarshi kurashni kuchaytiradi. Isitma boshlanadi. Shu nuqtada o'zimizni haqiqatan
kasal his qilamiz, ishtahamiz bo'g'iladi. Esda tuting, Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra kasal bo'lganlarning 80% uni yengil o'tkazadi. Ayrimlar ilg'amasligi ham mumkin. Ba'zilarda yo'tal, isitma, kam hollarda esa zotil jam kuzatiladi. 14% bemorda bu nisbatan og'ir kechadi. Odamlar nafas olishga qiynaladilar. Lekin 6% bemorda koronavirus juda og'ir oqibatlarga olib keladi. Bu odamlarning o'pkasi va boshqa a'zolari ishdan chiqishi mumkin. Septik zarba bo'ladi va o'lim xavfi kuchayadi. Koronavirus inson hayotining deyarli har bir sohasiga salbiy ta'sir yetkazdi. Nafaqat insonlar, shuningdek uy hayvonlari ham bu kasallik ta'siridan chetda qolmadilar. Britaniyada jonzotlar haqlarini himoya qiluvchi xayriya tashkilotiga ko'ra, moliyaviy muammolarga yuz tutgan otboqarlar otlarini ko'chalarga tashlab ketayotgan hollari ham kuzatilmoqda. Duncan Kennedy lavhasi. Bu dala otlar uchun misli susambil. Becky, Holly, Brett va Bert uni hozircha o'zining uyi deb atashi mumkin. Juliet Cox ularni boqayotganlardan biri. Juliet, ular qo'lga o'rganishdimi? Ha, mana bu kalasi yaxshi o'rgandi. U jonivorlarga yomon munosabatda bo'ladiganlarni tushunish qiyin deb aytadi. Odamlar yordam so'rasaydi deyman, chunki buning imkoniyati bor. Shuning uchun ularni tashlab ketish yoki qarovsiz qoldirishning hojati yo'q. Britaniya bo'ylab qarovsiz qolgan otlarning soni keskin oshib ketdi. Yaqinda Northamptonshire bo'lgasida bir uyur ot topildi. Aksariyati nochor ahvolda edi. RSPCA xayriya tashkiloti 750 ta qarovsiz qolgan otni parvarish qilmoqda. Bu 2009 yildan beri eng yirik ko'rsatkich. Ushbu tashkilotdan Rozi Russonning aytishicha, egalari COVID inqirozi vaqtida boqishi qiynalgani uchun hayvonlarni dalaga haydamoqda. Odamlar ayni damda COVID sabab ishsiz qolmoqda. Ular moliyaviy jihatdan qo'shimcha yem-xashak topish va otlarni parvarish qilishga qiynalmoqda. Afsuski, ularni urchitayotganlar to'xtagani yo'q. Qarovsiz qolgan otlarni boqish qimmat turadi. Jonivorlarni himoya qiluvchi xayriya tashkilotlari hukumatdan COVID-ga aloqador hech qanday yordam olmaydi. Mart oyidan beri daromadlari 2 karra tushib ketgan. The RSPCA says horses like RSPCA ning aytishicha, Holly, Brett va Bertiga o'xshagan otlar ko'pincha och va qarovsiz keladi. Ammo bir necha haftalik parvarish va e'tibordan so'ng ular qo'lga o'rganadi va yangi uyiga joylashtirilishi mumkin. Mana nima uchun ular qish oldidan Alison Hargreaves kabi otsevar insonlardan yordam so'ramoqda. U Nelly ismli qarovsiz qolgan otni olishga rozi bo'lgan. Mening ikkita alpakam bor. Nelly ular va boshqa otlarim bilan yaxshi chiqishib ketdi. Nelly band bo'lishni va topshiriqlarni bajarishni yaxshi ko'radi. Vaqtimizni besamar ketkazmaymiz deb umid qilaman. Xayriya tashkilotiga ko'ra, COVID tufayli moliyaviy qiyinchiliklar tobora yomonlashar ekan, qarovsiz qolgan otlar muammosi yana ham jiddiy tus olishi mumkin. Koronavirus tufayli ko'chada qolayotgan otlar haqida lavha edi. Va nihoyat, COVID ta'siri ostida qolgan festival haqida. Yaponiyaning Sapporo shahrida 70 yildan beri har yili o'tkazib kelingan muz haykallari festivali bu yil koronavirus sababli bekor qilindi. Ushbu g'aroyib haykallarni ko'rish uchun yiliga 2 million tomoshabin kelar edi. Bu yil ham muzdan yasalgan haykallar bo'ladi, ammo afsuski ularni faqat internet orqali tomosha qilish mumkindir. COVID kabi ofat ortda qolib, hayotimizdan chetlashishini tilab, BBC'ning bu galgi dunyo dasturiga nihoya yasaymiz. Dastur va mavzularimizni barcha ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Bizni BBC Uzbek deya izlang, internetdagi sahifamiz ham bbcuzbek.com. Xayr, omon bo'linglar.